Yozda yopib qo'ygan kompotingiz bo'lsa, tez olib chiqing. Aynan shu kompotdan bolajonlarimiz uchun halol, mazali va eng asosiysi ishonchli marmeladlar tayyorlaymiz. Biror bir chuqurroq idishga kompotimizni solib olamiz. Aynan shu joyga e'tibor bermaysizlar. Sochuvlarim dog'-dug' bo'lishidan umuman qo'rqmayman. Eng asosiy joyi halol jelatinni qo'shamiz va yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Tayyor masamiz xuddi shu holatga kelganda mikroto'lqinli pech yordamida isitib olamiz. Bo'lajak marmeladlarimizni silikon qoliplarga quyib chiqamiz. Menda silikon qolip yo'q-ku deb bahona qilmoqchi bo'lsangiz, oddiy peladan yoki bo'lmasam biror bir chuqurroq idishchalardan foydalanishingiz mumkin. Jelatin qotib, marmeladlar o'zini formasini ushlaguncha muzlatgichga jo'natamiz. Bu orada kompot to'kilgan sochig'imizni, farzandlarimiz rassomchilik qobiliyatini sinab ko'rgan futbolkachilarni har bir bo'lishi shart bo'lgan akvamarin yordamida tozalab olamiz. Ortiqcha ximikatlarsiz, allergiya qo'zitmaydigan, eng asosiysi xlorsiz bo'lgan akvamarinni shahar do'konlari yoki uzun marketdan topishingiz mumkin. Sizga beradigan eng yaxshi maslahatim bitta shundan olib qo'ying. Shunda o'zingizni asablaringizni va farzandlaringizni xursandchiligini saqlab qolasiz. Halol, mazali va eng asosiysi ishonchli marmeladlarimiz tayyor. Bitta like bosib, bu videoni uyda kompoti bor tanishingizga jo'natib qo'yinglar.